Tilni saqlash ham taqvodan hisoblanadi. Bu narsa hajda katta ahamiyatga egadir. Tilni saqlash kerak. Hajga borgan odam tilni saqlash kerak. Odamlar ko'pincha maslahat so'raydi. Qoraga hajga borsam nima qilay? Hajga borsang o'zbeklardan narroq yur. Yaxshi yurasan. G'ibat qilmaysan, g'ibat eshitmaysan. Til bilmaydi chunki. Maza faqat ibodat qiladi. To'rttasi bir joyga yig'ilmasa domlalarni chaynaydi. E'tiqod o'z kanali. Hozir qoraga siz gaplashib o'tirdik, Arafatda o'tirdik. Hozir siz gapirib o'tirsiz, qat ishlayapsiz. Xudoni eslasang bo'lmaydi, mana gapirgandan ko'ra. Arafatda o'tirsan, yana qachon kelasan? Yoshing 70 dan oshibdi. Bir kamida 5 yil navbatda turgan dursan, 4000, 3000 dollar sarf qilgan dursan, o'g'il qizing kutib o'tirgandir, otam hajga ketdi deb. Domlani gapirib nima qilasan, birodar? Hajga borgan odam tilini ixtiyor qilsin. Alloh rahmat qilsin Shayx Hazrat. Ustoz rahmat. Yetti keng odamni o'z yerisha siyosatiga odam ham bu odam tanidi. Hajga borsalar hammasi o'ravor muzotni men bilan rasmga tushay, men bilan rasmga tushay shunaqa bo'lib ketib qoldi Arafat. Rahmatli qo'ylar desak ham bo'lmayapti, keyin sal siyosat bilan chiqib ketdilar. Qoraga jahldor ekanlar deydi. Menga qara. Betamiz. Hazrat dedim, Alloh rahmat qilib, jahldor emas, yuragi kenglik qildi. Menga kelsang, tepardim orqangga. Senga nima jinni zangi, u yerga borib nimasan, selfie tushishing kerakmi, hajga borib nima qilyapsan o'zi? Jiddiy o'ylasang-chi buni. Ulpatchilikmi u, gap-gashtakmi u? Yig'lasang bo'lmaydimi? Istig'for aytsang bo'lmaydimi? Qur'on o'qisang bo'lmaydimi? Gapga nima bor? Gapga. Qoraga keling gaplashib o'tiramiz. Yo'q. O'zing ham qursin, gaping ham qursin. Narroq yo'q. Shu o'zbekni ko'rsang, san narroq yo'q. Shunda hajing haj bo'ladi. G'ibat bo'lmaydi. Bu Madinani munavvarani Baytullohni haromni hududiga kirsangiz, mo'min musulmonning qo'lida Qur'on ko'rasiz. Hammasi mushafni ushlab Qur'on o'qiydi. Bizda Wi-Fi kodini so'rayapti. Domda Wi-Fi kodi. Uyatmasmi? Qandoq vijdoning qabul qildi. Qandoq iymoning taqozo qildi bunaqa ishlarni. Qo'y o'sha Wi-Fi'ni, qo'y o'sha telefonni. Gaplashmasang, gaplashmabsan bevafolar bilan. O'sha uyingda o'tirgan devofonlar bilan gaplashmasang gaplashmasan. Qo'y o'shani. Qur'on o'qsa bo'lmaydi. Tilni saqlash ham taqvodan hisoblanadi. Va bu narsa hajda katta ahamiyatga egadir. Vaqt bo'ldi. Chunki har qanday safarda o'ziga yarasha mashaqqat va qiyinchiliklar bo'ladi. Mana shunday holatlar haj qiluvchi kishi tiliga ehtiyot bo'lishi lozimdir.